Assalomu alaykum aziz qadrli obunachilar, kanalimizni kuzatib borayotgan hurmatli do'stlar, barchalarga a'lo kayfiyat tilaymiz. Barcha qadrli obunachilarimizga va futbol muxlislariga bitta narsani ma'lum qilmoqchimizki, kanalimizning ertangi kunda kanalimiz orqali bo'ladigan jonli efirga taklif etamiz va u yerda siz 200 mingdan 500 ming so'mgacha pul mukofotiga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni hisobni top loyihasi orqali yangi tashkil etgan o'yinimizda ishtirok etasiz va o'zingizni ertangi kunda taqdim etadigan o'yinlarimizga taxminingizni bildirib o'tasiz. Agar sizning taxminingiz o'zini oqlaydigan bo'lsa, 200 mingdan 500 ming so'mgacha pul mukofoti sizlarni kutmoqda. Demak, video ostida qoldirilgan ushbu ssilkalar orqali YouTube'dagi kanalimizga, ya'ni Sobit Qadam 333 kanaliga obuna bo'ling hamda 26 aprel 14:00 da bo'ladigan jonli efirimizda ishtirok etib, pul mukofotini qo'lga kiriting. Barchaga omad, ertangi kunda ko'rishgunga qadar omon bo'linglar do'stlar.